Bektemir tumani Iykotaga kelganmiz. Shu yerda 6 sotixli kottej xonadonimizga chiqyapti. Videoni oxirigacha ko'rib turinglar. To'liq video obzor qilib ko'rsataman. Oxirida albatta narxlari bilan tanishtirib o'taman. Mahallasini ko'rishinglar mumkin. Mana shunaqangi asfaltlar qilib qo'yilgan. Gaz, svet, suv, kanalizatsiyadan hech qanaqa muammo bo'lmaydi. Bu yoq uyimizning fasadi bo'lyapti. 20 metrga, uzunasi bo'lsa 30 metrda tashkil qiladi. Hozir men sizlarga ichkarilarni ko'rsatib beraman. Kirish darvozaxonasi o'rtoqlar ko'rishingiz mumkin. Mana shunaqangi kengina qilib ishlangan. Bemalol mashinalarni joylashtirib qo'ysanglar bo'ladi. Asosiy binoyimiz bo'lyapti. Bu yoqda demak kattagina hudud ziloniy zonaga ajratilgan. Tashqi hovli uchun sanuzel va bitta klolovkasi ham ishlab ketilgan. Endi sizlar bilan ichkarilarni ko'rib chiqamiz. Eshikdan kirganingizda sizlarni mana shunaqangi kattagina hol qismi kutib oladi. O'rtoqlar bu yoqda ko'rishingiz mumkin. Bemalol mehmon kutib o'tiradigan zonalar qilib qo'yishgan. Televizorlari ham joyida. Xo'p, mana bu yoqda bo'lsa oshxonamiz joylashyapti. Oshxonada mana shunaqangi mebel texnikalardan foydalanib qo'yishgan. Demak, eshikdan kirganingizda to'g'rida bitta mehmonxona o'rtoqlar. Mehmonxonaga ham o'zingizlar baho berib qo'ymasanglar bo'lmaydi. Juda ham chiroyli ishini ham qilib ishlab qo'yishibdi. Ana endi qolgan xonalarni ham ko'rsatib beramiz. Xo'p, bu yoqda birinchi bo'lib sanuzilimiz joylashyapti. Mana bu yoqda bo'lsa hojatxonasi, alohida bu yoqda bizani birinchi spalnamizni kutib oladi. Mana shunaqangi ranglardan foydalanib qo'yishgan. Demak, bu yoqda yana bitta xonamiz bor. Bu yoqdan bo'lsa родительский spalniyaga o'tib boramiz o'rtoqlar. Ko'rishingiz mumkin, mana shunaqangi mebellardan foydalanib qo'yishgan. Televizorlari ham bor. Ko'ryapsizlar, o'zingizlar ko'rib baho berib qo'yasizlar. Videoni shu joyda yakunlaymiz o'rtoqlar. Uy ko'ryapsizlar, o'zingizlar bitta baho berib qo'yinglar. Ham bir marta eslatib o'taman, Bektemir tumani Iykotaga kelganmiz. 6 sotixli xonadonni sizlar bilan birgalikda ko'rib chiqdik. Mana shu ko'rayotgan xonadoningizga $179,000 so'rashyapti. Tepasiga kelsanglar, albatta kelishiladigan joylari bo'ladi. Egalarning raqamini qoldiraman. To'g'ridan to'g'ri murojaat qilaverasizlar. Sizlar bilan uy ko'rdik kanali bizdan o'zolashinglar.